Yo, hammaga salom do'stlar. Men sizlar bilan Azizbek Gamer. Bugun biz ukam bilan Minecraft o'ynaymiz va Survival o'ynaymiz. Qani uka, salomlash. Asl nimaga obunachilar yaxshisizlar olamiz. 3 soat olamiz, deymi, 15 minut olamiz va 13 minut. Boshlaymiz survivalni. 10 ta daraxt bor ekan. Yur. Hozir men настройка mni to'g'rilab oling. Sen borib turib. Mana qara daraxtga boraman. Yaxshi, borib turib. Biz настройка ishlanib qolibdi. Mhm. Men qaytarib beringmi? Ava, u qaytirib berdi shuni. U qaytirib bilmay turibman. Buni nima bunaqa qildik? Shunda jon ketmaydi, ovqat yeyish mumkin emas. Ha, mayli o'zing. Bola jon ketmaydigan qilib qo'ydik. Man ukam yetmadi. Как раз zombilar ham yo'qda. Zombi umuman balo. Ha, kechasi ham maza qilib yuraveramizda aylanib. Xullas, daraxt chopishni boshladik. Daraxt olgandan darrov shaxtaga ketadi-da meni ukam. 3-4 ta daraxt oladi, keyin bo'ldi shaxtaga qarab ketib qoladi. Qon kerak emas. Ketdim men shaxtaga. Ana ko'rdinglarmi, eshitdinglarmi? Aldanmay daraxt chopib yuribmanmi? Qo'lda Ha, endi bolta yo'q bo'lsa, qo'lda chopamiz. Pult ishlamayapti. Kulgan. Bo'ldi, batareyasi bo'ldi. 10 dona daraxt menda. Verstak. Va ikkita verstakni nima boshimga uraman. Man biroz bering. Ha. Katta, man shu yerdaman. I don't see you. Ikki dona verstak ma kerak aslida. Ye? Yo'qol bor. Skinni ko'rdinglarmi bu? Eski Minecraftda o'ynab skin etib oldi. Balki Riza bor. Krisa bu meni ukam. Bu eski Minecraft. Ay, qo'yib turing. Hey, O narsa saqlamoqman. Ha. Versat qo'yib turing. Meni Dalsha og'am men YouTube kanalimdagi videolarni ko'rib o'tiribdi. Endi buni ham aytib chiqishim kerak. To'xtab tur, hozir o'zim shaxta qaziyman. O'zim Yo'qolib tur. Sizlar pultni xarob etsizlar hozir. Biz ishlasizmi? Qo'yib o'tiribmiz. Ha, biz hech narsa aytmadik-ku. Sizlar ikki joylik qiling, ikki joylik. Men loylarni yomon yomon ko'raman bor-ku. Shu loylarni отдельный buzib chiqish kerak. Voy, taxta qo'yib yuboribman. Ha. Oy, yor, yor. Chiqib qo'ydim, yor yor deydi. Men o'zimga bitta ne ham ishlab oldim, bolta. Mayli, so'ylama ishla. Xo'p. Yor, yor. Yozat. O'zim bilan tushyapman men shaxtaga. Uyatsiz gaplarni gapiraverma. Yutqan bersa sendan olaman. Yo'q bo'lib ketaman boshqani. Bu ham meni yonimga kelib qaziydi. Hı? Chiqib ketsin bilan. Yo'q. Qani? Mana, Qani? mana. Buni ko'rdinglarmi skinni? O temir, temir yo'qol, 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 temir to'dim. Yo'qol, yaxshi mana, mana mana. O, o'lib qolaman. Yo'qol. Men sizga. Temirni talashmaymiz, to'xta. Qancha temir bor ekan ko'ring. Qancha temir bor? Ikki ikkidan. E, men tushib ketdim. Qayerga? Bilmayman. Shaxta bormagan. Ay, qaysi shaxta? Yana bor ekanmi? Ko'pmagan? Hozir qazib olaman. Bizga ham agar 6 dona chiqsa bizga ham berasiz. Yaxshi. Kirka yasab beraman. Uka, kechirasan. Hı? 4 dona chiqdi. Bo'ldi, cho'ma. 5 dona, 5 dona. Cho'ma. Ha, Bir o'taman. barcha Ko'maman, anaqa. cho'l sizga. Sizlar mana pastga knopka ishlamayapti. Balandga ishlab turibdi. Nima bu yoqda ishlab? Ishlash kerak-ku. Ne? Ishlash kerak-ku. O shaxta tushib ketdim. Shaxtada chiqmaysanmi? Sen narsa beraymi? Bering. Men tepaga chiqdim. Joyingda turib tur. Tfu. Bor ol. Nima? Temir kirka yotdi ana yerda. Долби yo'q. Yo'q. Ha bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bilan, jindim, jindim, jindim. Endi man pechka. Yo'q. Nima qilding? Bitta, Yo'q, aka. bitta, bitta. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yetadi, yetadi. Yarim joy bo'libdi. Daraxt chopmaymiz, qurt tashlaymiz. Hali erta go'l. Temir top, rivojlan deganday. Bo'ldi, temir degan joyimizda shaxta bor edi, shu yerga tushaylik. Yaxshi, hozir birozgina daraxt kovlik. Yetmay qolishi mumkin. Demak tur. Olinib turibdi-da video. Ko'proq daraxt chop. Men chopmas, tushib ketaverim. Uka, ko'mir topdim. Siz tushib ketavering unda. Men chopiraman. Yaxshi. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, bir-birimizni yo'qotib qo'ysak bor-ku. Yana qaytadan sayr o'tamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Mana Men yana shaxta topdim. tushing unda. Nerda ko'mirlar bor ekan? Kerak narsalar tashlab o'tirma. Ko'mirlar bor ekan. Sen daraxt chopib yur. Turaversin kirka. Kirka kerak bo'lib qoladi. Bir kirka olib turibman o'zim bilan. Ma desang, million dona kirka olmaysan va. Oh, 6, 7. 6 7. Bunaqandamisiz? Mana. Shu qazin. Temir yo'q ekan, lekin bu O! Topdingizmi? Ha, topdim, topdim. Meni ko'rib turibsizmi? Ava, nomini ko'rdim. Ha, 20. Buna bir daraxt cho'man yetgani shu. Bo'ldi, 23 tane oldu. Ko'p ekan bu yerda. Men ham tushdim aka. O'zi, 12 dona. o'zi kam ekan, bu 12 dona. Ko'mir bor ekan. Men qaziymi? Akib o'zing qazi. Urma qazi. Aka, Urma qazi. Ittirib qo'ydim. Fazit. Yordam beraymi? Kerak emas. Bo'ldi, o'ldirdim. 23 tane daraxt bor. Mana yoqlarda shaxta bor ekan. Yur ketdik. 8 minutlik video bo'ldi allaqachon. 8 minut bo'ldimi? 8 minut bo'lib bu to'g'ri. Ketdik, mana shu yerda shaxta bor ekan. Yur ketdik. Videoni siz o'tiribsizlar, qiynalib o'tiribman. Bo'ldi. Sizlar поддержка qilsanglar, bu videoni ikkinchi qismi ham bo'ladi albatta. Xudo xolasa. Ikkalamiz olamiz yana. Fakel yasab oling-da men. Men ko'mir soldim. Minecraftmi? Ha, Minecraft o'ynayapmiz. Video olib. Men bilan ham video olib bo'ladi. Metro Man. Xo'sh. Bu yerda ko'mir cheksizmi nima balo? Bilmadim man. Man o'lganman, man o'lganman. Men yonimdan shaxtaga o'tib ko'raman. Yaxshi. Bo'ldi, agar bo'ldi, bu yerda nima balo ko'mir cheksizmi? Bu yerdan beri qazyapman. Ezbek aka, meni otim ko'rib turibsiz-ku. Havo ko'rib turibman. Shu yerga kelaverasiz. Nima? Temir topding a? Temir Mana qazsam gravi tushib ketarmi? Ha, tushmadi. Qanday men Ay, bo'ldi, shu ko'mir yetadi. 34 dona ko'mirim bor. Kech tushyaptir. Ay, chiqolmay turibman men. Bo'ldi. Bo'ldi, temir ham tugadi. Uylaringiz bormi? Yo'q. Yo'q, endi. Uyga o'rni. Uy, uy, tushib ketdim. Bitta lekin bitta qo'y ko'ruvdim. Choping. Chopdim. Bitta jun. O'lib ketdi. Yo'q buni. Menda Qo'ysin. 5 tane temir bor. Batareyası. Batarya bormi? Hani? Afer. Belcha qani? Belcha. Yaxshi, apam. Uy, ay, uzr, bilmay urvaribman. Man tepalarni yaxshilab qara. Yo'q. Ko'mir solib Ko'mir soldingmi? Mana shu Xo'sh. yerda ne bo'lishi mumkin? Spawn. Gravimi? Spawn. Katta baklabarsiz. U yo'l ochildi. Qanaqa? Ha, bu yoqqa-da. Ketdik baklashib ketamiz. Shu yoqda chiqib yuraver. Men chiqdim bu yoqdan. Su barlig'ini birlab turib, Kriza. Bo'ldi, videoni o'chiring, o'zim so'ng yeyman. Ha, 10 minutlik video bo'ldi-yu. 15 minutga ketaveramizmi shuni? Ya, 14 minutlik bo'ladi. 1 minut qo'shing. Ha. 15 minut ketadi. Mana shuni chopib olish kerak. To'g'ri deysanmi? Ha? To'g'ri deysanmi deyman. Xo'sh, chopamiz, chopamiz, chopamiz. Daraxt ko'p-ku. Ko'p bo'lsa ham chopar, ne menda kam. Menda ko'p. Men uchun kirkam bilan chopib o'tirman. Buni savollar ko'p Behzodni. Na kriza mana. Nechanchi klassiz? Video ovotirman. Yetti. O'zim qistiraman. Qistir tez tez. Kecha ham bo'lib qolibdi o'zi. Top kerak. Unday emas. Qo'y Mana topdim. Qo'y topdim. Shu Qo'y ko'z topdim. beti bilan ham qaraydi. Bitta qo'y. Va ana. Aka yotoq Birinchi ko'paytirib bu bilasizmi? Ana. Men O'zbek aka. Ya kerak emas yotoq. Yotoqni ishlasan. Yo'q. Olti yo'q deydi. Pul ketgan narsa. Xo'sh, bu yerdan ham Hatto qidirdik. Ha, keyin Men yana joyimiz ham daraxt cho'lgan joyimiz. yana yo'qolib ketdingmi? Na, bu yoqda suv bor ekan. Pastga o'tib. Fakellar qo'yilgan joyga qarab kelur. Atim ko'rdim, atim ko'rdim. Men ham ko'rdim. Tushyapti deyapti. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Sen yo'qotib qo'ydingmi deb qo'rqdim baribir. 14 minutlik video ham bo'ladi. O, rahmat. Men ham seni bir urar. Oo, Ha, endi sen meni bir urding, men ham uray. men sizni chiqarib yubordim. Yana chiqarib yuboringmi? Yo'q. Mana chiqdim. Yana suv bormi? Xo'sh, ya suvda o'tish kerak emas. 30 dona daraxt bor. Yuraveramiz. Shu yerda uy qurib tashlaymizmi? Doy. To'xta, ikkinchi qism etish kerak buning uchun. Ya, bo'l shu. Shuni tugating, ikkinchi qismni olaveramiz zarur. Yaxshi. Tugating. YouTube'ga o'ling. Yo'q, ham. Xayr obunachilar. Ya, hali xayrlashmaymiz. O'zim hozir настройка m to'lab olay. Xayr kirib ketdingiz. Yo'q, xayr bolalar. Albatta sizlar поддержка qilsanglar, bu videoni yana ikkinchi qismi ham bo'ladi. 3, 4, 5 balkim millionchi qismi ham bo'lib ketar. Sizlar buning uchun qattiq-qattiq поддержка qilaylik. 20 ta obunachi bo'lsam, albatta shu videoni balkim 3 yoki 4-qismini chiqaraman. Xayrlash uka. Xayr bolalar. Nimaga? Nimaga? WhatsApp. Xayr bolalar. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hozir ikkinchi qismini ham olamizmi? Yo, Valla ikkinchi qismini ham olamiz. Xayr bolalar, ko'rishguncha. Всем пока!